Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari. Yine bugün Hazaris qo'y bozorindamiz. Hazaris qo'y bozoridan keldik. Arashan qo'ylar tushibdi ekan, Arashan qo'ylarning baholarini bir qator aytib o'tamiz hozir. Yine Arashan qo'ylarimiz ekan. Necha oylik bular? 4, 4, 3,5 oylik qo'zilar. 3,5-4 oylik qo'zilar ekan. Buni urg'ochisi erkak har xilisidan bormi? Hozir bu yerda urg'ochisi ko'p dedi. Ha, urg'ochisi ko'proq. Uyda uyga borsalar, uyda bor qo'shqonlari. Ha, qo'shqonlari uyda bor, ha. Zotini, sog'lig'ini garantiya. O'simlik oldi bu degan gaplar bo'lmaydi. Zotini, hamma narsasini ishonchli ekan. Xudo xohlasa ishonchli deydi. Namangandan keyin Qirg'izistonda qoladi. Liniyada. Qirg'izistondan Namanganga o'tgan ekanda, shu yerdan olib kelingan ekan yana. Qarashan so'rab yurganlar bo'lsa. Buning baholari nechadan o'tiribdi hozir? 3 million 800 bo'lib turibdi. Kelishib beriladi. Agar ko'proq oladigan odam bo'lsa, 3 ta ko'p odam bo'lsa, yana qo'shib beraman, arzonlatib beraman. Ha, kelisha turgan ish qilib kelishsa bo'ladi. Kelishib beriladi bolalar. Yine 3,5-4 oylik ajoyib Arashan ekan. Buning adresi shunda nerdan man dedingiz? Bag'atdan? Bog'atdan, Bog'atdan. Bag'at kommunizmdan, ha? Shunda bu telefon nomeringizni ham qoldiramiz. Telefon nomeri 99 Aha, 99lik 466 466 67 63. 67 63. Shunga telefon urib, shu Bag'atdan ekan, bemalol yana so'rab yurganlar bor edi. Arashan qo'ylarimizdan. Bag'atdan ekan, telefon nomerlarini aytdik, bemalol borib olishlaringiz mumkin. Ajoyib ekan hammasi, yine 3,5-4 oylik. Yaxshilab ko'rsat deganlarga yine quyruqlari ham ajoyib. Ular qo'rondan hali. Yem yemagan qo'zilar bular. Ha, yem yemagan hali bular, to'g'rimi? Ana shu yem yegan qo'zilar. Yine Bag'at mol bozorlarimiz ham gavjum. Yine bu qo'ylarimiz yine 18'dan 5'sini 18'dan sotibdi. 5 tane qo'y 1800'dan ko'tara berildi. Qo'y bozorida ko'rish uchun podpisatsiya degan yerni bosib qo'yishni unutmang.